Kuruluşta en nazik meselelerden bir tanesi bu santexniki bo'ladi. Bizde minus 50 gradus soğukça garanti veramiz. Hamma xonalarga cho'plik pol qilamiz. Asosiy xonalarni polni qilganmiz. Yotadigan, o'tiradigan, choy ichadigan xonalarni yarimini qilganmiz. Sanuzellarni ham polni qilganmiz. Hozir sizlarga sanuzelda yana bitta nozik ko'pchilikda muammo bo'ladigan narsalarni sirini ochib beraman. Ko'pchilikning uyida issiq suvni ochganda sovuq suv tushadi. Ayniqsa qish kunida juda ham noqulay holat. Biz shu narsani yechimini har doim qilamiz. Mana bu yerda bitta turbamizda issiq suv keladi, ikkinchi turbamizda qaytib ketadi, aylanib yuradi. Issiq suvni ochishingiz bilan sirasi issiq suv keladi sizlarga. Unaqa noqulay holatlar bo'lmaydi. Kimga shuna xizmatlar kerak bo'lsa, telefon qilinglar, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi.